Joriy yil misli ko'rilmagan talotiblarga to'la bo'ldi. Ilm fandan tortib siyosatgacha ayollar pandemiyaga qarshi kurashning old jabhasida turishdi. BBC'ning 100 ayol ro'yxatida 2020-yilda o'zgarishlar boshida turgan ayollar kiritilgan. Ular orasida Opal Temete ham bor. U Amerikadagi Black Lives Matter, qora tanlilar joni ham jon harakatiga asos solgan 3 ayoldan biridir. Biz butun dunyodagi qora tanlilar muhim deb ishonamiz. Faqat Amerikadagi qora tanlilar emas, balki butun jahondagi qora tanlilar hayoti muhimligiga ishonamiz. Siyosatda Finlandiya bosh vaziri Sanna Marin ayollardan iborat ittifoqchi hukumat rahbaridir. Men qaror chiqarish tizimidagi keksa avlod, siyosatchilar kelajakdagi katta masalalar bo'yicha yetarli ish qilmaganini his qildim. Film sohasida aktrisa Michelle Yeoh Hollywooddagi taqdimot haqida gapirdi. Osiyodan Amerikaga borganingizda hayratga tushasiz. Birdaniga sizga oshchilik sifatida qarashadi. To'g'risini aytsam, bu so'z men uchun yangilik edi. Bu misli ko'rilmagan yilda dunyo bo'ylab son sanoqsiz ayollar o'zlarini boshqalar uchun fido qilishdi. 100 ayol ro'yxatidagi ilk joy ana shu ayollarga hurmat o'laroq bo'sh qoldirildi.